kedr qayerda o'sadi qadim zamonlardan to shu kungacha kundalik so'zlashuv tilida kedr so'zi turlicha talqin qilinadi livan kedri haqiqiy kedr sifatida hamisha odamlarning e'tiborini tortib kelgan u muqaddas daraxt hisoblangan va livanning gerbida ham o'z aksini topgan rivoyatlarda aytilishicha sulaymon alayhissalom bu qimmatbaho daraxtdan ibodatxona qurish maqsadida odamlarni kedr olib kelish uchun boshqa yurtlarga jo'natar ekan kedr qarag'aylar oilasiga mansub bu oilaga yana tilog'och oq ok qarag'ay archa qarag'ayning o'zi va boshqa bir qancha nina bargli daraxtlar kiradi daraxtlarni nomlashdagi chalkashliklar xristian dini muqaddas kitoblaridan xususan tavrotdan kelib chiqqan unda kedr so'zining botanikaga oid tafsifi keltirilmaydi shuning uchun shimoliy amerika o'rmonlariga ilk qadam qo'ygan kishilar yog'ochi xushbo'y barcha nina bargli daraxtlarni kedr deb aytavergan bunday chalkashlik rus tilida ham bor oddiy so'zlashuv tilida hatto o'rmonshunoslikka oid kitoblarda sibir qarag'ayi kedr deb ataladi mashhur kedir, kedir yong'og'i aslida sibir qarag'ayini yong'og'idir haqiqiy kedir yong'og'i va urug'larini yeb bo'lmaydi kedr doimiy yashil tusdagi kuchli daraxt bo'lib uzunligi 50 metrgacha boradi ular 1000 va undan oshiq yil umr ko'radi uning 4 ta turi bor shulardan uchtasi o'rta yer dengizi mamlakatlarida o'sadi atlas kedr afrika shimolida livan kedri livan turkiya va suriya tog'liklarida kipr kedri esa kipr Oro, orolida o'sadi 4 tur himalay kedri afg'oniston pokiston va hindiston tog'larida o'sadi kedr yog'ochi hasharotlar va zamburuqlar ta'siriga chidamli bo'lgani uchun kemasozlikda va turli narsalar tayyorlashda ishlatiladi arxeologik qazishmalar chog'ida asosan livan kedri yog'ochdan tayyorlangan buyumlar topilib turadi masalan misr fir'avni tutanxamon tobutining kedrdan yasalgan yog'och qismlari oradan uch ming ikki yuz yil vaqt o'tganiga qaramasdan juda yaxshi saqlangan kedr hindistonda ham muqaddas daraxt hisoblangan va uning yog'ochi tarixiy obidalar qurilishida ishlatiladi Hamadon shohining ustunlari kedrdan ishlangan masjidi 1426 yili qurilgan edi kedrning barcha turlari manzarali bo'lgani uchun ham butun dunyoda ko'kalamlashtirishda keng qo'llaniladi ular qirimda ilk marta 1826-yilda ekilgan